Assalomu alaykum hammaga. Echkimiz sotiladi. Echki bolasi bilan. Echkimizning enasi 1,5-2 litr suti bor. Zoti Chex Alpin. Bolasi tagida yurganda hozir 1,5-2 litr sut beryapti. Bolasi 12-aprel kuni tug'ilgan. Zoti Chex Alpin. Zoti 100%li, 100% zotiga javob beriladi. Echkimizning narxi $500 narx aytilyapti. Yana kelishtirib berilaveradi. Ena bolaga $500. Dastavkalarimiz bor. Dastavka pullari alohida hisoblanadi. Manzil Farg'ona viloyati Quva tumanida. Nomerda videoning tagiga yozib qo'yaman. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqsalaring bo'laveradi. Echkimizning enasining bo'yi 73 sm. Bu zotini qanchalik tozaligiga ahamiyat beraverasizlar. Bu zoti avvalam bir video qo'ygandik, echki Chex Alpinlar haqida fonli ma'lumot berib o'tgandik. Hozir yana bir ma'lumot o'rnida aytib o'taman. Bu zot yo'nalishi sut yo'nalishi hisoblanadi. Bu echkini misol agar bolasi urg'och bo'lsa, bolasini o'zi $100 turadi bularda. Daji undan ham baland narxda sotiladi. Endi akamizga pul kerak bo'lib qolgan, shuni hisobiga sotyapti. 1,5-2 litr sut beradigan echkini birovuncha narxga bermaydi. Bemalol sutlarini ham mana shu kelib, sog'ib netib ko'rib, ichib ko'rib olsalaring bo'laveradi. Sababi bu echkini sutida ham hech qanaqa bir hid, xush yo'q. Sutlari shirin, qo'yiq bo'ladi buning suti. Shuning uchun vitaminga boy. Endi pul zarurligi uchun shuning uchun sotilyapti. Bu akamizda yana bitta echkisi bor. Ashuni suti menga yetadi, mashina sotib olaylik degan uchun qo'ydik. Dastavkalar hamma viloyatga bor, faqat alohida hisoblanadi. Shunisiga ahamiyat berasizlar. Agar Qirg'iziston Respublikasi yoki qo'shni respublikalardan so'raydigan bo'lsalaring, uni ham imkonini qilib beramiz. Faqat dastavka puli yo'lkira pullari alohida bo'ladi. Sog' salomat bo'linglar, rahmat. Nimadagilar, qo'shni respublikaliklar shu nomerda WhatsApp bor. WhatsApp orqali chiqaverasizlar. O'zbekistonda boshqa viloyatdagilar telefon qilsalaring bo'laveradi yoki Telegram orqali gaplashsak ham bo'laveradi. Suti hozirgi holati hamma yo'g'ini tashlab beramiz.